Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. 4 million so'm Damas avtomobili yutib olsangiz sizlar bo'ladi. O'yin qoidasini nechik bo'ladi desangizlar, Qo'shko'pirda bir zumda filiali o'z ish faoliyatini boshlab, xalqimizga xizmat qilib turibdi. Bu yerga kelib turib 4 million narsa xarid qilsangizlar, sizlarga bir dona bilet beriladi. Agar 8 million xarid etsangizlar, 2 bilet oladi. 12 million xarid etsangizlar, 3 dona bilet beriladi sizlarga. Kelasizlar, o'yin shartini batafsilini ishchi xodimlar tushuntirib beradi. Hozir biz ham video davomida ko'rsatib boramiz. Shu Damas avtomobili yutib olsangiz bo'ladi. Damasdan tashqari yana 50 dona sizlar uchun prizlarimiz bor. Maishiy texnika deysizlarmi, xohlagan narsangizni xarid etib o'ynasangizlar bo'ladi. Bir zumda magazinda 7000 dan ortiq narsa, tovar mahsulotlari bor. Hozir ichiga kirib ishchi xodimlardan batafsilini ko'rib olamiz. Aziz muxlislar, yana Qo'shko'pirdagi bir zumda magazinga keldik. Bu yerda Damas o'ynalib turibdi, Damas avtomobili o'ynalib turibdi deb aytdik. Undan tashqari yana 50 dona sovg'alarimiz bor. O'yin haqida batafsilni shu magazinimizda ishchi xodim Shahnoza xonimdan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Hozir do'konimizda ikkita aksiya yetib turibdi. Birinchisi, hamma tovarimizga 10% dan 15% gacha chegirma qo'yilgan. Yana plus xaridingiz 4 million etsa, biza bir dona bilet nomer beramiz. Главный prizimizga Damas qo'yildi. Yana plus 50 dona maishiy texnikalardan подарка lar qo'yilgan. Ha, shunda men xohlasam telefon olayin, xohlasam холодильник olayin, 10%, 15% ma скидка qilib berasizlar. Agar telefon olib, kiradigan mashina olsam, meni xaridim 4 milliondan o'tadigan bo'lsa, 4 million bo'ladigan bo'lsa, Damas o'yinida ishtirok etsam bo'ladi. Bir bilet berasizlar. Ha, bilet nomer beramiz. Aksiyamiz 3-apreldan boshlanadi. 3-apreldan boshlanadi aksiyangiz. 3-apreldan boshlanadi, 5-maygacha davom qiladi. 5-maydan keyin g'oliblarni aniqlaymiz. Ha, shunda men agar 8 millionlik narsa olsam, 2 bilet berasizlar, to'g'rimi? 2 bilet nomer beramiz. Ya'ni yutish imkoniyatim ko'payib boraveradi. Damasdan boshqa yana necha sovg'amiz bor dedingiz? 50 dona. 50 dona maishiy texnika, to'g'rimi? Ular ham arzon narsa emas. Kelaverasizlar, hammangizni Qo'shko'pirdagi bir zumda magazinda kutib qolamiz. Yana asosiy prizimiz Damas avtomobili, undan tashqari 50 dona sovg'amiz bor. Qolaversa barcha tovarlarimizga 15% скидка qo'yib qo'yibdilar. Shahnoza xonimning o'zi sizlarga xizmat qiladi. Bir zumda do'konda kutib qolamiz.